tushunmaydigan bittasi chiqadi-da, deydiki, "Ey Mirziyoyev, ota bo'lmay o'l" deydi. "Uyalmaysanmi?" deydi. Nomahram erkak deydi. Seni qizingni siyosiy savodini oshirish uchun jonini fido qilib yuribdi deydi. Qizing esa evaziga deydi, Allamjonovning jinsiy asosini simpalab o'tiribdi. Ey, erkak bo'lmay desa, Mirziyoyev, bu seni tiriklay o'ldirmaydimi? Bu seni ruhiyatingga qattiq ta'sir qilmaydimi? Falajlatmaydimi? Ota sifatida nafsoniyatingni qo'zg'amaydimi? Yer bo'lmaysanmi? Yer yorilib yerga kirmaysanmi? Sen uchun odatiy holmi bunday tanalar? Ana shunaqa. O'zbek shuning uchun ham aytadiki, oldin deydi, pichoqni o'zingga ur deydi. Og'rimasa deydi, birovga ur deydi. Mirziyoyev qasos olish ilinjida otasi qo'li bilan o'z qizini qurbon qilishga urindi. Bu yana men, Malohat Ishonqulova. O'zining tarosisila sizning huzuringizda. Assalomu alaykum. Azizlar, bugun men o'zim uchun juda muhim deb bilgan bir xabarni sizlarga yetkazishga qaror qildim. Xabaringiz bor, shu yilning 26-mart kuni men o'sha saratonga chalingan qizimni xorijda davolatish uchun menga moliyaviy yordam berishingizni so'rab, agar moliyaviy yordam berish xohishingiz bo'lmasa, loqal o'sha notarial tasdiqlangan qarz shartnomasi orqali menga qarz berishlaringizni o'tinib efir qilgan edim va buni o'zimni YouTube tarmog'imga joylashtirgandim. Ko'rsatuvning sarlavhasi Mirziyoyev, esingizda qolsin. Mirziyoyev xalqni qurolsiz qirg'in qilmoqda deb nomlangan edi. 27-kuni bir tanishim menga xorijdan qo'ng'iroq qilib, Ishonqulova, siz bu ko'rsatuvingizga YouTube'dan pul ishlash platformasini yoqqanmisiz deb savol berdi. Men dedimki, yo'q, nima edi desam, ko'rsatuvingiz yuqori ko'rsatkichga darajaga yetay deb qoldi. Chunki o'sha bir kun bo'lmasdan hali 168 ming prosmotr bo'ldi dedi. Men yaxshi, demak samarasi bo'lar ekan deb xursand bo'lib qo'ydim. 28-mart kuni bilmayman, taxminan 10midi, 11larmidi bir ko'rsatuvlarimni ko'zdan kechirib qo'yay deb o'sha Mirziyoyev xalqni qurolsiz qirg'in qilmoqda degan ko'rsatuvim endi qancha prosmotr bo'libdi degan maqsadda YouTube kanalimga qarasam, izlab topolmay qoldim qidirib. Buni sababi nima ekan deb hayron qoldim. Adashyapmanmi dedim, telefonimni o'chirib yoqdim, qayta tekshirdim, topolmadim. Umuman buni YouTube kanali o'chirib tashlashni hayolimda ham yo'q edi. Chunki men umuman mualliflik huquqiga ham rahna solmagan edim. Chunki faqat o'zim chiqish qilgan edim. Keyin tasodifan elektron pochtamga qarasam, 28-mart kuni demak Germaniya payti bilan soat 5lardan o'tgandan adashmasam, menga YouTube kanali administratsiyasidan quyidagi mazmunda xat kelib turibdi. Mazkur xatda aytilishicha, Ishonqulova, siz YouTubening ichki qoidalariga rioya qilmaganligingiz sababli sizning Mirziyoyev xalqni qurolsiz qirg'in qilmoqda degan sarlavhali ko'rsatuvingiz olib tashlandi deyilgan. Xohlasangiz siz bizning bu qarorimiz ustidan apellyatsiya berishingiz mumkin deyilgan. Men nihoyatda hayron qoldim va albatta apellyatsiya yozdim. Nima uchun biz diktatorning haqiqiy basharasini ochib beradigan dadil ko'rsatuvlar yoki bo'lmasam arzdodlar qilsak, YouTube kanali tomonidan nima uchun o'chiriladi? Buning tagida qanday sir-sinoat bo'lishi mumkin degan bir talab bilan, iltimosnomalar bilan chiqdim. Albatta bular haqida men sizga qo'shimcha ma'lumot beraman. Aytmoqchi bo'lganimki, mana shu juda ko'p odamlarga linklar yuborilgan. Tomoshabinlarim mana shu ko'rsatuvni ko'rish uchun hozir YouTube'ni ochsa
buni men o'zimni Facebook sahifamda ham tarqatgan edim. Ochadigan bo'lsa-ki, bilmadim, keyingi paytlarda YouTube'ga ham ko'rsatuv qo'ymaydigan bo'lib qoldi shekilli-da. Robot qiladi bu ishlarni hammasini deyishadi, lekin robot hech qachon odam bo'la olmaydi. Odamga ong berilgan Alloh tomonidan. Buni odamlar boshqaradi. Avtomatik tarzda udalit qilingan. Xohlasangiz apellyatsiya olishingiz mumkin degan. Bundan o'sha Otabek Umarovning kirdikorlari fosh etilishidan oldin 21-yili men Oybek Tursunovni tadbirkorlarni, fermerlarni talaganligi haqida faktlar bilan shikoyat ariza 6 kishimi 5 kishini shikoyat fermerlarning shikoyat arizasiga asosan tanqidiy ko'rsatuv qilib YouTube'ga joylaganimda turgan edi, hech kimga xalaqit bermagan edi. Aynan Otabek Umarovning kirdikorlari fosh etilishidan oldin mana shu ko'rsatuv kimgadir og'irlik qilib qopti, familiyasi ham bor. Hali bu mavzuga qaytaman, lekin hozir mavzu bu haqida emas. Prosta aytib eslatib qo'ymoqchiman. Mana shu ko'rsatuvga ham bitta shikoyatchi chiqib mualliflik huquqini buzdi, YouTube'ning ichki tartib qoidasini buzdi deb shikoyat qilib, efirdan olib tashlashibdi. Bu kimga kerak bo'lgan? Buni ham tagiga yetish kerak. Hozir men qizim bilan bo'lib qoldim. Buni nima axborot uchun sizga yetkazib qo'ymoqchiman xolos. Ko'ryapsizmi? Bu G'irrom Mirziyoyevning hukumat boshqaruvini. O'sha sarlohaning o'zi qaltisda, tushunyapsizmi? Mirziyoyev xalqni qurolsiz qirg'in qilmoqda. Men fakt bilan gapirdim. O'zimni boshimdan o'tgan voqealar, o'tayotgan hodisotlar asosida gapirib berdim. Nima qildi? Bularni patagiga qurtishib qoldi. Darrov buni turli yo'llar bilan malaylari ham ko'p o'chirishga harakat qiladi. Ammo men buni shu turish qoldirmayman. Agar YouTube masalan shunday tentak telli ishlar qiladigan bo'lsa, demak boshqa variantlarini ko'raman internetda. Balki Telegramga joylayman va buni hajmi gigabaytini qisqartirib, demak Facebookga joylayman. Barcha ijtimoiy tarmoqlarga joylab chiqaman. Agar juda bo'lmasa, juda ham internetda juda kuchli bo'lib ketgan bo'lsa, bular Mirziyoyevchilar, men buni o'zimni Google diskimga ko'chiramanda, kerak bo'lsa dunyodagi jamiki xalqaro tashkilotlarga va jamiki bashariyatga tarqataman. Bundan keyin hammasini shunday qilaman. Google diskimni havolasini tarqataman, o'sha ko'rsatuvni havolasini tarqataman bundan keyin. Agar YouTube'ga kuchingiz yetgan bo'lsa, YouTube'ni norasmiy egasi O'zbekiston bo'lib qolgan bo'lsa, men shunday qilaman. Hozircha mana shuni yetkazib qo'ymoqchi edim. Ana endi asosiy mavzuga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Asosiy mavzu nimadan iborat edi? O'sha Mirziyoyev xalqni qurolsiz qirg'in qilmoqda degan ko'rsatuvimdan keyin tanishlarim menga chiqishdi va deyishdiki, Ishonqulova, shu qattiq ketmadingizmikin? Endi nima bo'lsa ham hamma dard Allohdan, Allohning taqdiri deganday bir gap qildi-da. Shu Mirziyoyevga nohaqlik bo'lib qolmayaptimikin sen tomoningdan? Tuhmat bo'lib qolmayaptimikin sen tomoningdan? Endi o'lsang ham shundan ko'ra o'lasanmi degandek qilib gapiryapti. Men mana shu so'zlarga izoh berish maqsadida bugun sizning qarshingizdaman. Sarlohani ham xuddi shunga moslashtirib qo'ydim. Mirziyoyev hukumatı taxtini asrab qolish uchun, kerak bo'lsa qasd olish uchun, o'zining raqibidan o'ch olish uchun, hatto otaning qo'li bilan farzandini o'ldirishga urinib ko'radi. Qanday qilib deysizmi? Mana men hozir mana shuni nima deydi? Isboti bilan sizga asoslab beraman. Men yuqorida aytdim, umuman hukumatga muxolif fikrda bo'lganimdan keyin butun oilamga taqib-tayziqlar boshlanib ketdi. Ayniqsa men Germaniyaga kelganimdan keyin Mirziyoyev hukumatı halovatini yo'qotib qo'ydi. Endi bu g'arbga keldi, bu Yevropaga yetdi oyog'i. Endi boshqacha harakat qilishni boshlaydi dedi-da. Bular mendan qasos olish uchun, meni tilimni qisiq qilish uchun, meni qo'rqitib qo'yish uchun qizimni nishonga oldi. O'sha ochiq osmon ostidagi zindoni O'zbekistonda yashayotgan qizimni nishonga oldi.
Men o'tgan safarda aytdimki, insonni qo'rquv o'ldiradi. O'sha og'ir kasal degan nom o'ldiradi. Bu og'ir kasalga nima chalintiradi shaxsni? Ruhiy zo'riqish o'sha kasalga chalintiradi. Ruhiy zo'riqish, stresslar, ruhiy bosimlar, ruhiy taqiblar. Mana shunday taqib bo'lmadimi meni qizimga? Juda bo'ldi-da. Mana shu Mirziyoyev Trollar fabrikasining ijtimoiy tarmoqlarda qizimga qilgan to'xtovsiz ruhiy hujumlari oxir oqibat qizimni tanasini, organizmini falajlantirdi. Immunitet tizimini charchatdi. Saraton kasaliga yo'liqtirdi. Masalan, qanday qilib? Men Ukrainada tinch edi. Mirziyoyev o'pkasini bosib olgan edi. Nimaga? Chunki Ukrainada Mirziyoyevni trollari ham, qirollari ham, malaylari ham, quloqlari ham ko'p edi. Ukraina meni qo'l ostimda, Putinni qo'l ostida degan edi. Butun o'zidan ketgan edi. Shuning uchun buzoqni yugurgani somonxonagacha namoyishini qilib yuraversin bu yakka tartibdagi qo'lida hech narsa kelmaydi deb o'ylagan edi. Lekin qarangda, Xudoning qudratini qarangda. Men kutilmaganda Germaniyada paydo bo'ldim. Germaniyaga kelganimdan keyin Facebook ijtimoiy tarmog'ida Qora qarg'a degan profil ochildi. Menga va mening oilamga ruhiy xuruj qiladigan profil. Trollar fabrikasi tomonidan. Trollar fabrikasiga men uzoq to'xtalib o'tirmayman. Chunki O'zbekistonda Trollar fabrikasi bunyod etilgani sir emas. Bu bir necha marta Ozodlikda ham BBC axborot, ommaviy axborot vositasi ham buni tasdiqlagan, intervyular bergan, birinchi bo'lib talaba qiz intervyu bergan edi. Bundan keyin kim qancha odamlar intervyu berdi? Hatto o'sha Rasul Kusherbayevga intervyu bergan. O'tgan safar ham aytdim, o'sha Adliya vazirligining mulozimi, xodimi Rasul Kusherbayevni o'ziga aytayapti. Biz yuqoridan trollik qilishga majburlanardik deb Kusherbayev savol beryapti. Shunda men haqimda ham yozganmisiz? Menga nisbatan ham trollik qilganmisiz deganda, ha deb javob beryapti. Bundan ortiq qanday isbot bor? Nima uchun trollik qiladi? Kim trollik qiladi va nimaga trollik qiladi? Va nimaning evaziga trollik qiladi? Kimki Mirziyoyevga gaping qiyshiq desa, kimki Mirziyoyev olib borayotgan siyosatni xato desa, shunga nisbatan trollar hujumi qiladi. Aytganman oldin, bittagina odam bitta sim kartadan 80 ta profil ochib trollik qilishi mumkin ekan O'zbekistonda. Bular menga va mening oilamga ruhiy bosim o'tkazish maqsadida O'zbekistonning Trollar fabrikasi Qora qarg'a degan bir ojizgina sahifa ochdi va unda meni obro'sizlantirish, nafaqat meni qizlarimni, turmush o'rtog'imni, kuyovlarimni obro'sizlantirish kampaniyasini olib bordi. To'g'ridan to'g'ri erimni yo kuyovlarimni rasmlarini qo'yib, bular dayuslar, bular qo'ylar, baranlar deb, qizlarimni qo'yib, fohishalar deb, har narsa deb yozib chiqdi va bu ko'rdiki, menga chivin chaqqanchalik ham ta'sir qilmadi. Haligi sarflayotgan xalqning byudjetidan, peshona teridan to'layotgan soliqlari evaziga trollarga sarflayotgan soqqalari o'zini oqlamayapti, sinmayapti Eshonqulova. Nima qilish kerak? Buni ruhan sindirib bo'lmas ekan-ku buni. Bu shunaqa ekan-ku bu deb. Nima deydi? O'tda yonmas, suvda cho'kmas ekan. Nima qilish kerak degan savol tug'ildi. Shunda ular ko'p o'tmasdan Facebook ijtimoiy tarmog'ida o'zbek kim? O'zbek shu Facebookka cho'kib tushib o'tirib olib kuzatadigan. Faqat eshitganiga ishonadigan qatlam o'zbek xalqining aholisi. Zarnigor Alimbekova deb meni qizimning nomidan soxta profil ochishdi. Mana shu soxta profilda ana shu hozir saraton kasalligiga yo'liqqan qizimga ruhiy zarba berish amaliyotini boshlashdi.
Fohishadan olib fohishaga solishdi. Nimalar qilishmadi? Nimalar qilishmadi? Qo'llaridan nimaki ifloslik, marazlik kelsa, hammasini qilishdi. Hammasini qilishdi. Bularning ichidagi eng dahshatlisi inson degan inson unaqa ish qilmaydi. Hayvon ham yirtqich ham qilmasa kerak-da. Men shunday deb o'ylayman. Eng dahshatlisi nima qilishdi bular? Qizim go'zallik salonida ishlaydi, ayollar salonida. O'sha ayollarga soch ulaydi. Endi kasbi shu. Bular qizimni obro'sizlantirish uchun qizimni nomidan post qo'ya boshladi. O'sha Facebook ijtimoiy tarmog'idagi qizimni nomidan ochgan soxta profillarda har xil harom xarish gaplarni yozish bilan birga shunaqa bir reklama bera boshladiki, "Oy, nimalar, yigitlar, hurmatli erkakjonlar, men erkaklarning jinsiy a'zosini massaj qilishda masterman. Meni oldimga tushadigani yo'q. Demak, shoshilinglar meni qabulimga yozishga. Chunki qabulga yozish ro'yxati cheklangan, shoshilib qolinglar. Mana bu mening adminim" deb telefon raqamini berdi. Kimni telefon raqamini berdi? Otasini. Qizimning otasini telefon raqamini berdi. Meni erimni telefon raqamini berdi. Endi tasavvur qilingda. Bir kunda Mirziyoyevning trollaridan kamida 50 ta, oshsa 100 tagacha jinsiy a'zosini uqalatishga ishqiboz troll erkaklar telefon qiladi. Kechirasiz, falonchayev xonimni adminimisiz. Bizni meni nimaga yozib qo'ying? Nima deydi? Navbatga yozib qo'ying. Men jinsiy a'zomni uqalatmoqchiman, massaj qildirmoqchiman. Tasavvur qilyapsizmi? Mana biz musulmonmiz-da. Ha? Go'zallik salonida ishlaydigan, eri ketib qolgan, demak, beva qizingiz haqida to'xtovsiz odamlar telefon qilsa qanday ahvolga tushasiz? Agarda siyosiy o'yinni, siyosiy makrni Mirziyoyev hukumatining iflosligini bilmagan odam bo'lsa bor-ku, oddiy ota bo'lsa, haligi bitta non o'g'irlaganda nima qildi o'zbek? Bitta o'qituvchi yo bufetchi bittagina praynik yo bulichkani qorni och qolib o'g'irlaganini aytgani uchun origa chidolmagan ota nima qildi go'dak norasidasini? Daraxtga bog'lab, jaholatining, orining zo'rligidan urib o'ldirib qo'ydimi? Urib o'ldirib qo'ydimi? Hali bu oddiygina bitta go'dakning qorni och qolib, havas ketib, bitta bo'lichka olishi edi. Ana endi otaga siz adminimisiz? Men jinsiy a'zomni uqalatmoqchiman, massaj qildirmoqchiman qizingga. Meni ro'yxatga yozib qo'y desa nima qilardi? Mirziyoyevning rejasi bo'yicha nima qilish kerak edi ota? Qizini so'yib tashlash kerak edi. Ana u ota non o'g'irlagan qizalog'ini daraxtga bog'lab urib o'ldirganday, Mirziyoyevning va uning daqiqasini rejasiga ko'ra admin deb telefon raqamimni meni berdingmi, sen qanday qilsan deb qizini urib o'ldirib qo'yish kerak edi. So'yib tashlaydi o'zbek, musulmon. Kim chidaydi bunaqa nomusga? Ana shuni reja qildi Mirziyoyev hukumati. Tasavvur qilyapsizmi? Uzurmaydi, so'kmaydi. Lekin otani qo'li bilan farzandni jo'rmak qilishni reja qildi. Ko'ryapsizmi? Men o'tgan ko'rsatuvimda bekorga Mirziyoyevni qasd olish uchun, muxolif fikrdagi shaxslardan qasos olish uchun jismoniy yo'q qilish usullari bisyor, buni sanab adog'iga yetib bo'lmaydi deb bekorga aytmadim. Boshingizdan qistashaydi, zahar beradi, sekin ta'sir qiluvchi zahar beradi, avtoavariyaga uchratadi, yo butunlay o'ldiradi, yo majruh qiladi, yo bitta ukol bilan bir og'ir kasallikni yuqtiradi. Siflisdimi, boshqasinimi? Dildora Boymurodovani nima qildi? Mana bepul sanatoriyaga boring Toshkentga deb bechora yuragi yorilib, etagi ayrilib, xursand bo'lib, bevaligim uchun, betobligim uchun menga sanatoriyaga
bepul puchovka berdi deb Toshkentga borib nima qildi? Nimani yuqtirib keldi? Og'ir kasallikni yuqtirib keldi. Dediki, menga og'ir kasal yuqtirishdi dedi. Hech kim sho'rlikni arzdodiga quloq solmadi. Yoki bo'lmasam, men haligi tadbirkor deyilgan arifni himoya qilganimda shu jigar purus deb berib dod deb qolganda tergov payti o'sha jinoyat qidiruv bo'limi tezkor guruh xodimi hozir nomi esimda yo'q, keling men sizga yordam beraman deyapti, ukol olib kelyapti-da, keling bitta ukol qilib qo'yaman deyapti. Medsinstra qilmayapti, doktor qilmayapti, o'zi bitta ukol qilyapti-da, uni og'rig'ini bosyapti, u og'rig'i bosilganiga xursand. O'shanda sudda aytayapti. Mana shunga qo'shib qandaydir bir yuqumli kasallik yuqtirgan ekan. Siflis ekan buni oti dedi. Dod dedi, voy dedi, hech kim quloq solgan yo'q. Chunki u kasalxonaga kirayotganda, uni qamoqqa olayotganda hamma salomatligi tekshirilgan, unda siflis yo'q edi. O'sha chiqayotganda siflis bor. Ko'ryapsizmi? Ana endi bu yerga kelganda nima qiladi? Ishonqulovani qizini urmaydi, so'kmaydi, ruhiy majruh qilib, otasini qo'li bilan qizini o'ldirishga undaydi. Qotillikka undaydi. Ko'ryapsizmi? Bu jamiyat nimani asosiga qurilganini. Men bolamga aytdim, bolam, bular sendan qasos oladi dedi. Mendan qasos olish uchun seni bir baloga giriftor qilib qo'yadi. Desam, yo'q, ayajon, unaqa deb o'ylamang. Qo'ying, vosvoslarga o'xshamang. Odam kulgisini qistyapsiz. Menday bir ayol borligini hatto Mirziyoyev bilmaydi ham. Nimaga buncha vahima qilaverasiz? Hech narsa qilmaydi dedi. Kechirasizlar. O'sha bosimlarda ostida vatan xoinini qizini xotin qilmayman deb kuyim ketib qoldi. Ketib qolgandan keyin bular nima qildi? Bir Feruza degan deputatni ikki oyog'ini orasiga nima o'rnatib, kamera o'rnatib, erkak yollab, sharmanda qildi o'zicha. Bular xalqning zaif nuqtasini topadi-da, xalqqa shunaqa shoular kerak, tekin tomoshalar kerak-ku. Qizimga ham avratiga qarovlik qildi, ikkita oyoqni ostiga kamera qo'yib, rosa ovlashga undadi. Isini ham yolladi, boshqasini ham armon qolmadi, qilla olmadi, qo'lidan kelmadi. Ana keyin ruhiy bosimga o'tdi. Yaxshiyam erim shu meni boshimga tushgan savdolardan ozroq oq qorani tanib pishib qolgan edi siyosiy o'yinlarda, famiga yetib qolgani uchun ham qizimni ko'nglini qoldirgan yo'q, shunchaki telefon raqamini o'zgartirdi. 3 oy ichida 3 marta o'zgartirdi. Hatto men bexabar, qarindoshlar bexabar telefon raqamini o'zgartirganiga. Lekin hech kim bilmaydi. Mirziyoyevni trollar fabrikasi biladi. O'sha asbobini, jinsiy a'zosini uqalatishga ishtiyoqmandlarning yangi raqamga qo'ng'iroq qilishlari bir marta ham kanda bo'lmaydi. Nimaga? Mana, men o'tgan safar ko'rsatuvimda aytdim, meni ko'nglimni ko'chasiga ham kelmagan edi. Oila birlashtiruv qilib erimni Germaniyaga chaqirish. Chunki men kitoblarda o'qiganman, 50 yoshdan keyin inson organizmi boshqa mamlakatning iqlimiga ko'nikishi nihoyatda qiyin. Til o'rganishi ham qiyin. Yashashi ham qiyin. Shuning uchun ham men o'zim til o'rganishda chekayotgan zahmatlar shu erimning boshidan o'tmasligi uchun ham istagan edimki, erim bilan qizim tinchgina O'zbekistonda yashasin. Apor bo'lib, bir suyanch tog'i bo'lib, erim qizim bilan yashab tursin O'zbekistonda degan bir niyatda edim. Qarasam, ikki kishiga zarba bo'lyapti. Ham qizimni ruhan o'ldiryaptilar, ham erimni ruhan falaj qilyaptilar. Bunga chidash nihoyatda mushkul edi. Qizimni chaqirib ola olmasdim, chunki kuyovim nabiramga taqib qo'ygani uchun qizim noqonuniy chiqib ketishni istamadi. Shuning uchun ham uning hayoti. Men qizimning hayotiga xo'jayinlik qila olmayman, boshqara olmayman, buyruq bera olmayman. U o'zini hayotini qanday istasa shunday boshqarishi
boshqarish huquqiga ega. Lekin men faqatgina erimni chaqirib olish huquqim bor edi. Erimni loqal bunday ruhiy zarbalardan xalos qilish imkoniyatim bor edi. Mana shu imkoniyatdan foydalanishga majbur bo'ldim. Erim ham istamagan edi. Oila birlashtiruv asosida bu yerga kelishdi. Men ham xohlamagan edim. Vaziyat Mirziyoyev taxtini asrab qolish uchun vujudga keltirilgan vaziyat meni shunga majbur qildi. Ayniqsa men sizga ko'rsatdim o'sha Berlinda kansler Scholzning binosi oldida O'rta Osiyo prezidentlari kelganida mazkur norozilik namoyishiga tashkillashtirishda tashkilotchi sifatida va ishtirokchi sifatida ishtirok etganim yanada bu Mirziyoyev hukumatini quturtirib yubordi. Diktator Mirziyoyev istifa. Menga qarang. Bitta misol keltiraman. Qo'pol bo'lsam Mirziyoyev eshit. Bitta misol keltiraman. Sening trollaring soxta akkaunt ochdi, qizimning nomidan profil ochdi. Qizim qonun idoralariga murojaat qilmadimi? Qildi. Xavfsizlik xizmatiga ham yozdi. Prezident portaliga ham yozdi. Bosh prokuratura ham qolgan yo'q. Hammasiga shikoyat ariza yozdi qizim. Lekin ichki ishlardan qizimni chaqirdilar va tilxat oldilar. Qizimni tilxatini o'qib ko'ring, nihoyatda kulgili. Qizimdan tilxatni ichki ishlarning Sh.S. Narimov degan xodimi Chilonzor tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik A.M. Muradullayev nomiga yozdirib olyapti. Men deyapti, muqaddam sudlanmaganman deb yozyapti qizim, sog'lomman. O'zi aytib turib yozdiryapti ichki ishlar xodimi. May oyida taxminan o'sha Facebook ijtimoiy tarmog'ida mening nomimdan profil ochib, meni sha'nim, qadr-qimmatimni, oilamni haqoratlab kelinmoqda va men bugun 18 dekabr 2023-yilda 102 raqamiga murojaat qilib masalani tushuntirganimda meni mahallamga qarashli ichki ishlar xodimlari meni chaqirishdi va Facebook ijtimoiy tarmog'i chet elga qarashli ekanligini va topishni iloji yo'qligini tushuntirishdi deb o'z qo'lim va o'z so'zim bilan yozdim deyapti-da, imzo qo'ydirib olyapti. O'yinni qarangda. Mirziyoyev, agar senga kimdir
gaping qiyshiq desa, bir profildan, soxta profildan chiqib O'zbekistonda Mirziyoyev xalq dushmani, u xalqni azoblayapti, yo'qol Mirziyoyev desa, o'sha kuni topasan-ku. Facebookdami, YouTube'dami, TikTok'dami, Bigvoydami, Instagram'dami. O'sha kuni topasiz. Oyog'ini yerga tikkizmay olib kelib, qamab, urib o'ldirib chiqaraveryapsan-ku sovuq tanasini. Nimaga Mirziyoyevni gapini qiyshiq degan soxta profil egalarini 6 sekundda topasizlar-u, Ishonqulovani qizini nomidan soxta profil ochganlarni topishga kelganda, "Yo'q, buni AQSh topadi, AQShda. Biz topolmaymiz, biz shunchalar ojizmiz" deydi qonun himoyachilari. Eng kulgilisi Mirziyoyevning portaliga qizim yozyapti, menga bosim bo'lyapti ruhiy, mentalitetimizga mos bo'lmagan so'zlar bilan haqorat qilyapti, meni nomimdan profil ochib, iltimos chora ko'rishingizni so'rayman desa, ichki ishlardan xat kelyapti. Mana endi qarang-da, 2024-yilning 10-yanvar kuni Chilonzor tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'sha polkovnik Murodaliyevning imzosi bilan qizimga kelgan javob xatini qarang-da. Murojaatingizda 2023-yil may oyidan buyon unga notanish bo'lgan shaxs uning nomidan Facebook ijtimoiy tarmog'iga nomidan kirib yangi akkaunt ochib foydalanayotganligi ma'lum qilgansiz. Qarang, ega kesim degan yo'q, gap yo'q, savod yo'q. Davom etamiz. Holat yuzasidan to'plangan hujjatlarda qonunbuzarlik holati bo'lmaganligi sababli jinoyat ishini rad etish to'g'risida qaror qabul qilinganligini ma'lum qilamiz. Ichki ishlardan xat kelyaptiki, bu holatda jinoyat alomatli yo'qligi uchun biz bu ishni shikoyatni yopishga qaror qildik. Tamam, jinoyat alomati yo'q ekan. Chunki Mirziyoyevning trollari uyushtirganda Mirziyoyevning taxtini asrab qolish uchun jinoyat nima qiladi bu yerda? Birovning nomidan profil ochib, otani qotillik qilishga undab, majburlab, ruhiy bosim o'tkazib, qizni ruhiy majruh qilib, jinsiy a'zosini uqalatmoqchi bo'lib, admin tayyorlab soxta mana shunday ziddiyatni vujudga keltirish jinoyat hisoblanmaydi O'zbekistonda. Chunki Mirziyoyev hukumatining manfaati uchun qilingan narsalar trollar tomonidan. Shunaqami? Bu sizningcha ruhiy bosim bo'lmasdan nima? Ruhiy stress olmay nima qiladi bundan keyin? Ruhiy falaj bo'lmasdan, siqilmasdan, odam ming bitta dardga yo'liqmasdan nima bo'ladi bundan keyin? Odam bo'ladimi bunday zo'riqishlardan keyin? Mirziyoyev, bu senga yoki senga o'xshaganlarga oson bo'lishi mumkin. Men senga bitta misol keltiraman. Mana seni qizing Saidang mana yerda eri bo'la turib, bo'yi barobar bolalari bo'la turib, chet el mehmonxona Allamjonov bilan qo'ltiqlashib yurdimi? Milliylikka zid ravishda gap so'zga yo'liqdimi? Yo'liqdi. Lekin biz gapirmadik. Biz zamonaviy bo'lganimiz uchun bunga tabiiy qaradik. Bu qizga karyera kerak dedik. Bunga siyosiy bir turtki kerak dedik. Siyosiy bilim kerak. Bu osmondan tushib qoldi. Otasining davrida Saida degan nonini nana deb yurgan qiz edi. Shuning uchun Allamjonovdan foydalanyapti dedik. Lekin tushunmaydigan bittasi chiqadi-da, deydiki, "Ey Mirziyoyev ota bo'lmay o'l" deydi. "Uyalmaysanmi?" deydi. "Nomahram erkak" deydi. "Seni qizingni siyosiy savodini oshirish uchun jonini fido qilib yuribdi" deydi. Qizing esa evaziga deydi, Allamjonovning jinsiy asosini siypalab o'tiribdi. "Ey erkak bo'lmay" desa, Mirziyoyev, bu seni tiriklik o'ldirmaydimi? Bu seni ruhiyatingga qattiq ta'sir qilmaydimi? Falajlatmaydimi? Ota sifatida nafsoniyatingni qo'zg'amaydimi? Yer bo'lmaysanmi? Yer yorilib yerga kirmaysanmi? Sen uchun odatiy holmi bunday tanalar? Ana shunaqa. O'zbek shuning uchun ham aytadiki, oldin deydi pichoqni o'zingga ur deydi.
og'rimasa deydi, birovga ur deydi. Shu gap kerakmidi senga Mirziyoyev? Ha? Mendan qasos olish uchun konstitutsiyaga zid ravishda qizimga ruhiy zarba berish bilan, qizimni asirda ushlab turish bilan yana nima deydi bu? Haligi ishdan haydatish uchun seni trollar fabrikang qildi, o'sha qizimni nomidan tarmoqda chiqib erkakning jinsiy a'zosini uqalashda bizning salonimizda rahbari faloncha opam ismini aytadi, bizga master klass o'tadi. U kishidan zo'r masaj qiladigani yo'q erkaklarda, asbobini deb yozyapti. Uni boshlig'i chaqiryapti. Ey deyapti, sen nimaga men haqimda bunday deb yozasan? Qizimga. Qizim aytayapti, axir men qilmayapman buni. Kimdir qilyapti, men bilmayman. Men ariza yozganman, lekin topa olmayapti O'zbekiston hukumatı deydi. Bo'lmasa arzangni yoz, menga boshimga balo kerak emas, mendan nari yur deyapti. İşte hayda o'ryapti. Nimaga? Moliyaviy qaram qilish kerakda. Turtanga topish kerak emasdi. O'zini o'zi boqish kerak emasdi. Mutini boshqarish oson. Muttahamni moliyaviy qaramni boshqarish oson bo'ladi-da. Qarasaki nima emas. Meni qizim moliyaviy muttaham emas, moliyaviy muttaham qilish kerak. Ishdan haydatdi. Nechta ishdan haydatdilaring? Shunday qilib? Ha? Bu ruhiy zarba emasmi? Jamiyatdan izolyatsiya qildirasan, bu ruhiy zarba emasmi? Bu zo'riqish emasmi? Menga bir shifokor hozir men uning ovozi xabar qilib jo'natyapti. O'zbekiston ichkarisidan. Men uni ovozini bera olmayman, chunki yomonlik qilib qo'yishim mumkin. Sen jivormaq qilib o'sha doktorda. Menga ovozli xabar yuboryapti, Ishonqulova. Ruhiy bosimlar va zo'riqishlar ortidan rak hujayrasi rivojlanib ketadi deyapti. Tushunyapsizmi? Ruhiy bosimlar va stresslar ortidan deb tashxis qo'yyapti shifokor. Buni bitta O'zbekistonda shifokor aytmaydi. Bu dunyo amaliyotida, tibbiyotida isbotlangan narsa. Yana nimani isbotlashim kerak? Ha? Mirziyoyevni qotillik qilishga urinishiga, qo'li qonga botganiga yana nimani dalil qilib keltirishim kerak? Ha? Qizimning xatosi menga ishonmagani. Qo'ying-ya, mendan qasolmaydi. Qo'ying-ya, tashvish qilmang. Qo'ying vasvasalarni gapini gapirmang. Mirziyoyev menga o'xshagan odam borligini ham bilmaydi. Hatto qasos ham olmaydi, ishi ham yo'q, dardi ham yo'q. Lekin qizim keyin tushunib yetganda kechidi. Birinchi sutlashganlarida ham ana epilepsiyaga chalingan, yollangan ayolni arizasi orqali sutlanganda ham tushunib yetgan yo'q edi hali. Lekin avtoavariyaga uchrab, nohaqlikni ko'rib, boshi devorga tegib, apellyatsiya arizalari yozib, haqiqatga erisha olmagandan keyin qizim dediki menga, "Oyijon" dedi, aya demaydi, biz aya deymiz. "Oyijon" dedi, "Siz haq ekansiz, meni kechiring" dedi. "Siz haq ekansiz" dedi. "Men sizga ishonmadim, xato qildim" dedi. "Oyi" dedi, "Siz" dedi, "men esimni tanigandan beri sutlashasiz" dedi. 15 yildan oshib ketdi sutlashganingizda O'zbekistonda dedi. Siz sutlashganingizda 50 yoshdan ham oshgan edingiz. Oyi deyapti-da qizim. Men hali 30 ga kirganim yo'q. Siz 15 yildan ortiq sutlashdingiz. Men esa 1,5 yil sutlash azobini ko'tara olmadim deydi-da. Siz 15 yildan ortiq qanday chidadingiz bunday nohaqlikka, bunday adolatsizlikka qanday dosh berdingiz? Bunchalik sabrni, bunchalik matonatni, bunchalik kuchni qayerdan oldingiz? Iltimos deyapti. Men 1,5 yilda bunday adolatsizlikka chida olmasdan ado bo'ldim. Ozroq menga kuch bering, oyi, men ham chiday, men ham bardoshli bo'lay. Siz qayerdan kuch oldingiz deyapti. Qizim menga aytayapti, qanday dosh berdingiz bunday adolatsizliklarga? 15 yillab yoshingiz 50 dan oshganda men 30 ga kirmay o'tin bo'lib qoldim. 1,5 yilda sillam qurib ketdi-ku. Men kimga ishonib, kimga suyanib, kimga talpinay deydi. Qarangda, qizim mana shu gapni aytayotgan qizim aytayaptiki, "Oyijon, men bitta narsani bildim, haqiqatan mendan yo fohisha yaratmoqchi bular, yoki narkoman, men shunday xalosaga keldim, boshqa kelajagimdan hech narsa ko'rmayapman" deb iqror bo'ldi.
O'shanda men Mirziyoyev hukumatiga rahmatnoma aytib chiqmoqchi edim. Mirziyoyev, agar men 100 million dollar sarflaganimda ham qizimdan bunday iqrorlikni eshitmagan bo'lardim. Sening adolatsiz iflos boshqaruv tiziming qizimni haqiqatni ko'rishga, haqiqatni gapirishga undadi. Tushundingmi? Sen hatto o'zingga ishongan odamlarga ham qurbon qilasan. Mana shu qizim bir marta meni juda qattiq xafa qilgan. Bundan bir 3 yillar oldinmidi, men Mirziyoyev bilan endi Germaniyaga kelgan paytlarimda yeyishib, itmishik bo'lib, namoyishlar qilib, Ukrainada xor bo'lib, zo'r bo'lib, bu yerda qancha azob chekib yuribman. Bir kun ijtimoiy tarmoqda, Facebookda yo'q qizim, Facebookda emas, boshqa bitta tarmoqda hamma o'zini rasmini qo'yadi-yu, profilga, o'zini anaqasiga, sahifasiga. Mirziyoyevni rasmini qo'yib qo'yibdi va tagiga moy Lev deb yozib qo'yibdi. Titrab ketdim-da, titrab ketdim. Qizimga gapirmoqchi bo'ldim, lekin gapira olmadim. Chunki biz odamlarga erkinlik istaymiz. Erkin fikrga, erkin so'zga, erkin tanlovga ega bo'lsin deymiz. Bu qizimning tanlovi edi. Ko'pchilik o'zbekistonliklarga xos qizimning tanlovi edi. Moy Lev deb yozib qo'yibdi. Ey bolam dedim. Bunchalar ham so'qir bo'lmasin. Axir onangni eshikma-eshik darbadar qilib, taxtini asrash uchun xorizor qilgan odamni profiliga onangni rasmini qo'yishdi, o'rniga prezidentning rasmini qo'yib, o'sha muttaham diktatorning rasmini qo'yib, Moylev deb yozasanmi, bolam dedim. Ichimda emrandim-da, bilasizmi? Emranib ketdim ichimda. Ko'zimga yosh keldi, lekin qizimga hech narsa demadim. Deya olmadim, chunki bu uning tanlovi edi. Mana bugunga kelib, qizim, menga kuch ber onajon, haq ekansan. Sen qayerdan 15 yillab adolatsiz sud tizimiga qarshi kurashishga o'zingda kuch topding? Menga ham bardoshni o'rgat deb o'tiribdi. Bu nimadan dalolat beradi? Qizim o'shanda Mirziyoyev seni Lev deb yirtqichga tenglab adashmagan ekan. Ha, haqiqatdan ham Mirziyoyev sen sirtlon ekansan. Sen yirtqich hayvon ekansan. Bugun yirtqichliging uchun qizimni trollaring bilan birga yamlamay yutib yubording. Bildingmi? Bittasini videosi chiqib qoldi Toshkentda. Hayvonot bog'ida ichib olib, sherni qafasiga kirib, sherjon deyotganda yeb qo'ydimi? Xuddi shunday qildi. Lev ekansan, yirtqich ekansan, yirtqichligingni qilding. Mirziyoyev, bilasanmi nima? Seni hukumat boshqaruving, o'sha iflos hukumat boshqaruvi. Seni korrupsiyaga, qotillikka, qassoblikka asoslangan taxtingni asrab qolish uchun shu darajada pastlikka, shu darajada ifloslikka o'rganganki, ast qo'yaverasizda. Mana oddiy bitta misol keltiraman-da. Bu balkim tomoshabinlar uchun qiziq bo'lmas, lekin men uchun juda ham muhimda. O'sha qizimdan nima biopsiya olyapti-da, saraton ekansiz deyapti. Organizmingizga boshqa organlarga o'tganmi, yo'qmi vujudingizda qo'shimcha analizlar topshiring deb 5-6 ta analizga hujjat beryapti. Buni hammasi tekin emas, bilasiz-a? Tekin emas. Bittasi internetga ham chiqib aytdi, o'sha immuniy onkologiyani aytdi. Hammasi bepul amalda dedi, qog'ozda dedi, amalda pul deb aytdi-da. Demoqchimanki, mayli, pul topiladi, odamning joni topilmaydi. O'sha qizimga singlisi ozroq yordam beryapti, analizlaringni topshirib ol deb. Analizlarni topshirgandan keyin больницаga yotqizishga ruxsat beradi. Unga больницаga yotqizdirmaydi. O'sha onkologiyada ham sudralib qolsangiz ham borib analizingizni nasilkada bo'lsa ham qarindoshlaringiz topshirib kelish kerak. U analiz ham oson bo'lsa, arzon bo'lsa gapirasiz. 1 million 200 ming, 1 million 300 ming ana shunaqa analizlar topshiraman deyapti. Shunday qizi singlisi pul yuboryapti. Pul shunday kartaga tushgandan majburiy haligi qizim hamma to'lovlarni, kommunal to'lovlarni ortig'i bilan to'lab qo'ygan ekan, lekin bittagina nimasi qolgan ekan. Nima deydi oti? Nimadan?
jikdan qarzi qolgan ekan. Bitta jikdan qarzi qolgan ekanda, uni ham qasddan to'lamagan ekan. O'sha domdagi yashovchilar o'zlari kelishgan ekan. Chunki bular asossiz kredit olib, uyni ta'mirlamay, o'sha jik boshliqlar yeb qo'yganmi, nima bo'lgan, talon-taroj qilganmi, nima qo'ygan, lekin pul ham yo'q, ta'mir ham yo'q, kredit ham yo'q, lekin kreditni to'lash muddati kelgan, shunga jik to'lovni oshirgan odamlar esa bunga isyon sifatida bir ovozdan jik pulini to'lamaslikka qaror qilgan. Chunki o'g'irlangan pullar joyiga qo'yasan, bank pullarini to'laysan deb ongli ravishda to'lamagan. Shulardan bittasi qizim bo'lgan ekan. 200 ming so'mmi ekan? 2 million qarzdorligi. Qizimning kartasiga shunday Turkiyadan singlisidan pul kelib tushiryapti. Majburiy ijro o'ljasiga qarab o'tirgan ilonda edi. Shunday qizim turgan uyning egasiga siz jikti pulini to'lamayapsiz ekan deb birdaniga jazo choralarini ko'ryapti. Mol mulklariga taqiq qo'yyapti. Birdan mashinasiga taqiq qo'yyapti. Xorijga chiqish huquqiga taqiq qo'yyapti-da, zudlik bilan to'lang deyapti. Bo'lmasam chegara qo'shinlariga buyruq o'tkazaman deyapti. Qizim o'sha boshqa organga o'tibdimi, o'tmabdimi, rak hujayralari ildizi otibdimi, yo'qmi deb tekshirtirish uchun emertimi nimani oldida turibdi. Bunga uy egasidan telefon bo'lyaptiki, nimaga qarzlar to'lamaysan, qarzlarni to'la tez boshimga balo bo'lding deb. Bolamda pul yo'q, nima qilyapti? Tekshiruvdan o'tmayapti-da, zudlik bilan bankka borib jikti qarzini to'layapti. Mana qog'ozini ko'rasizda. Jikti qarzini to'layapti. Bu nimadan dalolat beradi? Ko'ryapsizmi? Bitta qiz uchun Mirziyoyev sen ishlasang, vazirlaring ishlasa, soliqchilaring ishlasa, sud ijrochi, majburiy ijro bo'liming ishlasa, militsiyang ishlasa, prokuraturang ishlasa, soliqchilaring, milisang, domkomlaring, mahallakomlaring, jiklaring, banklaring ishlasa, armiyang qoldi, tankdan to'p otmagan. Tankingni ham ishlatgin meni qizimga nisbatan. Bo'lmasam o'tda cho'kmaydi. Suvda o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi meni qizim. Armiyani ham ishga solgin. Faqatgina sudlaringda, sud ijrochingda, prokuraturangda, doktorlaringda ishga solasanmi tirollaringda? Armiyani ham ishga solgin. Qiruvchi samolyotlar, dronlar yo'qmi? Domni tepasidan tashlab yuborishga. Yo'qmi unaqasi senda? Shunchalik ham bo'lasizlarmi? Maqsad nima edi bundan? Maqsad qizim o'sha tekshiruvlardan o'tmasin, puli yetmasin. Menga qara, sen nima deb o'ylading? Erimni Mirziyoyev nimaga chaqirib olganimdan keyin Germaniyaga nima deb o'ylading? Endi eri xotin ketdi, Xudo berdi ularga. Ular ishlayapti. Endi biz ishlaymiz deb o'ylading. Nima deb o'ylading? Sen, milisalaring, ijrochilaring, doktorlaring nima deb o'yladilar? Tilla tuxum tug'adigan tovuq topdik deb o'yladinglarmi? Ha? Xorijda yashayotgan o'zbeklar, qochqinlar, musofirlar, gastarbaytlar, tushuntiringlar bu telbaga. Beixshov iljayadigan shapanquloqqa tushuntiringlarki, men xorijda yashaydigan shaxs tillab tug'adigan tovuq emasman. Men til o'rganyapman. Men Allohga besh-so'p shukr, hozir vaqtincha Germaniya hukumatining saxovati evaziga yashab turibman. Ertaga albatta buni ishlab qaytarishim kerak va qaytaraman. Buni yuragimga tugib o'tiribman. Men darmayit emasman. Men hayotimda birovning qo'lidan don cho'qmagan edim. Sharoit sen shunga meni majbur qilding. Tushundingmi? Aytinglar bunga. Xorijda yashash qanaqa mashaqqat ekanligini aytinglar Shavkat Mirziyoyevga. Meni tillab tuxum tug'adigan tovuqqa o'xshatmasin. Shilishni xohlaganingda ham, bolamga beraman deganimda ham yo'q, bu yog'ida yo'q o'zi.
to'plaganimda o'zi yo'q. Agar men bilganimda boshqacha harakat qilmasmidim. Agar meni bir sumim bu yoqda bo'lganda edi, xalqqa imranib murojaat qilib o'tirarmidim to'rttanga. Menga ihson qiling, qarz bering, bolamni hayotini saqlab qolay deyarmidim. Mirziyoyev och bola bilan to'q bola o'ynamas deydi. To'q bola hech narsani o'ylamas deydi. Shunchayam izasammi? Ojizdi. Shunchalarim bittagina ojizi ayolga, qizimga shunchalik mendan qasd olish uchun zug'um o'tkazasanmi? Mirziyoyev, iymoning bormi seni? Qo'rqmaysanmi bolalaringdan qaytishini? Mana Mirziyoyev, murodlaringga yetdinglar. Meni qizimni og'ir xastalikka chalintirdinglar, Keyinchi? Keyin nima? Mirziyoyev, keyin nima? Meni qizimni boshini yeganingda seni kuyovlaring o'rtasidagi taxt talashuvi barham topadimi? Taxtdagi umring boqiy bo'ladimi? Nima bo'ladi keyin? Raqibing bitta menmi? Qurolsiz qo'lida qalami bor bir ayolmi? Mayli, bunisini ham qo'yibdir Mirziyoyev. Lekin taxt talashib, hatto farzandlarini qilishdan o'tkizish O'zbekiston boshqaruv tizimiga, xonlariga, sultonlariga xos xususiyat. Bugun ana shu alamni sen boshingdan kechiryapsan Mirziyoyev. Aslida sening holing menikidan battarroq seni ahvoling. Lekin bilib qo'y, mening begunoh farzandimni shu ahvolga tushirdingmi? Azoblading, qiynading, ruhiy bosimlaring, stresslaring, ruhiy zo'riqtirishlaring orqali rak kasaliga duchor qildingmi? Alloh senga ham ko'rsatdi Mirziyoyev. Kim qilmagay, kim topmagay. Musofirning qarg'ishi o'q bo'ladi deydi. Topasan Xudodan hali. Bilib qo'y. Mening qizimni bartaraf qilganing bilan oilangdagi muammoni, taxt talashuvlaringni, raqiblaringni bartaraf qila olmaysan, esingda bo'lsin. Men-ku raqib deb sanaganlaring orasidagi eng ojiza ayolman. Qo'limda qira olaman yo'q. Hech narsam yo'q. O'zimdan va tilimdan boshqa. Lekin sen ehtiyot bo'l. Sening qo'yningda. Sen mendan izlama. Sen o'zingni tumshug'ingni tagida izla. Tushundingmi?